Olloberdi bo'lajak uchuvchilarimizdan transport universitetini 2-kursida o'qiydi. Hozir ko'pchilikda bizda savol bo'lyapti, tibbiy ko'rikdan, vilekdan qanaqa o'tamiz, tartibi nimalar bo'ladi? Shu masalada menda ham ozgina ma'lumotlar kam edi. Hozir ozgina ma'lumot olamiz. Keyinchalik boshqa savollaring bo'lsa, imkon qadar yordam berib turishim mumkin. Shu ozgina tushuntirib yuboring, qanaqa vilekdan o'tish, umumiy nimalarga e'tibor berish bosqichlari qanaqa? Vilekdan umumiy 3 bosqich bo'ladi. Qattiq o'tirasan? 3 ta bosqich bo'ladi. 3 ta bosqich bo'ladi. Birinchi bosqich psixologik, ikkinchi bosqich analizlar va doktorlardan o'tish bo'ladi. Uchinchi bosqich. Birinchi bosqich o'tish uchun testlardan o'tish kerak. Ya'ni har xil mashqlar bo'ladi. Tayyorlanib borsa yaxshi bo'ladi. Tayyorlanib borish kerak. Oldindan nima testlar bo'lishi kerak, savol-javoblar bo'lishi kerak. Qolgani umumiy analiz, masalan, yuragi, davleniyasi joyida bo'lsa, ko'zi joyida bo'lsa, zirinasi bo'lsa, oson bo'ladi. bu tomonlar oson bo'ladi. Qolgani umumiy salomat bo'lsa bo'ldi. Qolgan tomondan. Umumiy narsa shu ekan, vilekdan o'tadigan narsasi ko'proq shu psixologik tomondan testdan birinchi bosqich ekan, ko'pchilik o'talmay qolyapti ekan. Shunga e'tibor berib, oldindan shu narsa borligini bilib, ko'proq tayyorgarlik ko'rib boringlar. Ko'p odam shundaqa yiqilib qoladi. Ikkinchi masala qolgani o'sha umumiy analizlar, o'sha ko'zingizga qon topshirasiz, boshqa qilasiz, o'sha har doimgi o'tadigan narsalaring. O'zbekistonda bundan ham yana uchuvchilarimiz ko'paysin. Sababi mana prezidentimiz aytdi, kamida 80 ta samolyot qo'shiladi 5-6 yil ichida. Bu degani O'zbekistonga 700 ta 800 ta uchuvchi kerak bo'ladi degani. Farzandlaringni mana shu yo'lda imkoniyatlaring bo'lsa o'qitinglar. Hali o'zimizda juda ham bu sohaga mutaxassislarga talab juda ham katta. Sizga ham omad tilaymiz o'qishlaringizga.